bo'lish uchun men bunda o'tiraman, sen bunda o'tirasan, xo'p? Sen meni chimni ko'rib qo'yasanmi? Chi ko'rib qo'y unda. Oching. Mana, Sen ham o'zing ham ko'rsat. Xo'p, shunaqa qilib ochdim. Endi hozir pastda ishlarni ko'rdingmi? Qilsam. Endi tepaga qaraymizda. Tepada ishlarni ko'ryapsanmi? Endi sen ham tepaga qara. Qo'shsam o'rotdi. Qaysini so'rayapti go'shitchi? Qo'sh. Pastagisimi? Yana uch qo'chqo'rdan jag'imni pastqimcha. Ertalab yana o'padi dedim. Chegan dedim cheyman ham. Chegan jag'dasam chegan choy ichaman dedi chegan mana dedim chegan o'pdim. Chegan yana 3 marta o'padi dedi. Dedim chegan yana man dedi chegan. Endi o'n sam ish qilaman. Jag'im bilan gaplashyapman. Yo'q, shunaqa deb eshitdim, lekin to'g'ri eshitdimmi yo'qmi dedimda. Bo'ldi, qara, mana bunaqa ish qilamiz endi sen bilan, xo'p? Bitta senga endi keyin boshqa kelganingda mana bunaqa ingalyatsiya qilamiz senga, xo'p? Ingalyatsiya qilamiz. Tishingni og'rimaydigan oppoq qilib qo'yamiz keyin. To'xta. Boshqa hech nima qilmaymiz, g'izillatmaymiz, tegmaymiz, bitta ingalyatsiya qilamiz, xo'p? Shu ish qilamizmi? Uning uchun sen menga bitta qog'ozlar olib kelishing kerak, xo'pmi? Qon topshirib qo'y. Qon topshirib qo'y. Mana. U zo'r. Shuni oying bizga aytganida biz ham ro'yxatimizni berardik. O'shani to'liq topshirardik. Hozir endi oying seni 2 marta qiynaydi. Lekin chog'im ham 3 marta qiynayapti mana. Jarang 3 marta qiynayapti. Oying mana 2 marta qo'lingni qiynaydi endi. Mana qon oldi-yu. Menga ham ikkita narsa kerak edi, o'sha qoningdan. Hop, o'shalarni ko'rib oladi.